O zotni rahmatan lil olamin dedik. Rahmatan lil olamin deb Alloh taolo sizni men olamlarga rahmat qilib yubordik deb Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytib qo'yibdi. O zotni hayot tarixlarida bir necha bor haqiqiy rahmatan lil olamin olamlarga rahmat bo'lib yuborilganlari bir necha bor ko'rilgan. Alloh subhanahu va taolo bu zotni bizga qo'yinki eng katta ne'mat qilib bergan. Ne'matligi agar u zot bo'lmaganlarida insoniyat hidoyatni topa olmas edi. Alloh taoloning ma'rifatiga yetisha olmas edi. Jannat yo'li nima yo'l, unga rag'bat qilish nima ekanligini bilmas edi. Do'zax yo'li qanaqa bir qo'rqinchli yo'l va undan qanaqa qilib chetlanish kerakligini bilmas edi. Alloh subhanahu va taolo payg'ambar alayhi salatu vasallamga xitob qilib aytadiki: "Astaizu billah. Qul fa bi fadlillahi va rahmatihi fa bi zalika falyahfarahu." Alloh taolo: "Ey habibim, ayting Alloh taoloning fazli va marhamati ila. Ana shu bilan xursand bo'lsinlar", deydi Alloh taolo. Alloh taoloning fazli bu Qur'oni Karim. Qur'oni Karimni bizga yetib kelishiga sabab bo'lgan zot, Allohni rahmati bo'lgan zot payg'ambar alayhisolatu vasallam. Ana shu bilan xursand bo'lsin bandalar, deydi Alloh taolo. Bugun biz ana shu xursandchiligimizni izhor qilamiz. Ba'zi bir hozirgi ba'zi bir toifalar Mavlidni bid'at deydi. To'g'ri, bid'atligi rost. Bid'at degani yangi paydo bo'lgan narsa degani. Bid'at degan narsani ham ulamolarimiz ikkiga bo'lganlar. Bid'ati hasana deganlar, bid'ati sayyi'a deganlar. Bu bid'ati hasanaga kiradi. Butun islom ummati, tarixdagi zotlar, eng katta ulamolar buni Mavludi Sharifni jam bo'lib, bir joyga yig'ilib, Rasul akram sallallohu alayhi va sallamni eslab yig'ilishni ittifoq qilganlar. Joiz deganlar. Eng katta bunda ajr bor deganlar. Ibn Hajar Asqaloni rahmatullohi alay shu borada aytadilarki, bunda juda ulug' katta savob bor dedilar. Faqatgina manmanlikka berilmasa, riyokorlik qilmasa, faqatgina Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'sha joyda eslansa dedilar. Men mana shu gapni o'qib o'rganishim jarayonida shu narsa aniq bo'ldiki dedilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam Madinai Munavvaraga kelganlarida Yahudiylarni Ashuro kunini bayram roza tutayotganini ko'rib qoldilar. Shunda Rasul akram alayhissalom nima uchun siz roza tutayapsiz deb Yahudiylardan so'raganlarida aytishdiki, bu kunda Alloh taolo Musoga najot bergan kun bu. Musoga najot bergan, Fir'avnni g'arq qilgan kun. Daryoga g'arq bo'lgan. Alloh uni bizga ne'mat qilib bergan, najot qilib va balodan qutqargan. Shu uchun buni shukronasiga roza tutamiz deyishdi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam uni qoralamadilar. Balki Musoga sizdan ko'ra men haqliroqman deb Ashuro kunini rozasini tutdilar. Shundan aytadilarki Ibn Hajar Asqaloni mana shu gapdan bitta Alloh ne'mat bergan kunni va bir balodan qutqargan kunni xoslab nishonlab har yili o'sha kunni belgilab olib roza tutsa yoki xursandchiligini izhor qilsa joizligi shundan kelib chiqadi dedilar. Aytaylikchi, endi Rasul akram sallallohu alayhi va sallamdan ko'ra buyukroq ne'mat bor ekanmi? Albatta yo'q. U zot shu darajada sizni biz ummatni g'amida kecha kunduz yurdilarki doimo ummat deyverganlaridan Alloh subhanahu va taolo bir kuni payg'ambar alayhisolatu vasallamga aytdiki: "In she'ta ja'altu amra ummatika ilayka."
Buni İmam Şahraviy rivoyat qiladilar. Ey Habibim, agar siz xohlasangiz, siz istasangiz ummatingizni ishini sizga o'zingizga topshiraman dedi. Ha, bir ish o'zimizning ixtiyorimizga qolsa, xohlaganimizni qilamiz. Eng chiroyli narsani qilamiz, eng yaxshisini bo'lishini xohlaymiz. Payg'ambar alayhisolatu vasallam, xo'p, Parvardigor, seni bu rahmatingdan bo'ldi, men o'zimga bera qol desalar bo'lardi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni javoblarini qarang. Ey Parvardigor, men bu ummatlarimdan bo'lgan bitta bandaman. Men bularni birodariman. Aka-uka bir-biroviga nisbatan ba'zi paytda ko'ngli xush bo'lsa, ba'zi paytda g'azabi kelgan payti bo'ladi. Ey Robbim, mandan ko'ra bularga san rahmdilroqsan dedi. Dedilar. Alloh subhanahu va taolo shunda aytgan ekanki, idan la yuxzika abadan degan. Ummatingizning ishi to'g'risida unaqa bo'ladigan bo'lsa, sizni hech qachon men xafa qilmayman deb Alloh taolo payg'ambar alayhisalomga xitob qilgan ekan. Biz ana shu bizni g'amimizda o'tgan, hatto oxirgi nafaslarini ummati deb chiqargan zotni ummatlarimiz. Bugun ana shu zotni eslaymiz. Har bir salovat aytilganda birgalashib salovat aytamiz. Zero agar aytolmay qolsak, juda katta narsani boy bergan bo'lamiz. Sahobalarga qarata Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, muflis kimligini bilasizlarmi dedilar. Muflis degani hamma narsasidan mosuvo bo'lgan, kasodga uchragan insonni aytadi. Sahobalar, ha, ishi kasodga uchragan deydilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki, haqiqiy muflis, haqiqiy kasodga uchragan shaxs meni nomim zikr etilganda salovat aytmagan kishidir dedilar. Bu ham o'zimizning foydamizga aslida. Biz bitta sallallohu alayhi va sallam deb qo'ysak, Alloh subhanahu va taolo bizga 10 ta salovatni jo'natar ekan. Allohdan bo'lgan salovat Allohning rahmati. Bitta salovat aytib Allohning 10 ta rahmatiga biz noil bo'lar ekanmiz. Alloh subhanahu va taolo mana shu davrda o'tirgan hammalarimizni bugun Alloh o'zini barakotu rahmatlari bilan o'rab, xotirjam sakinatni qalbimizga joylasin. Bizni hozir bu davramizda Andijon shahridan mehmon bo'lib turgan juda xush ovoz, hammalaringizga yaxshi tanish ko'pchiligimizga Muhammadjon Qora akamiz, bu Davron Qora akamizlar mehmon bo'lib turdilar. Bu Mavludi Sharifni inshaalloh bugun mehmonlarimizdan eshitamiz. Alloh subhanahu va taolo bugungi boshlanadigan bu mavludimizni o'zi dargohiga husni qabul aylasin. Marhamat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية مستدرا فيض البركات على ما أنا له وأولى وأثني بحمد موارده سائغة هنية ممتطئا من الشكر الجميل مطايا وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الهرر الكريمة والجباه وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العطرة الطاهرة النبعية
ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا ناظما من النسب الشريف عقدا تحلى المسامع بحلا وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله أطل اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعض فأقول هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله ابن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد ابن هاشم واسمه عمرو ابن عبد مناف واسمه المغيرة ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاءة القصية إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحما حما ابن كلاب واسمه حكيم ابن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضى ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان وهذا سلك نظمت فرائده بنان السنة السنية ورفعه إلى الخليل إبراهيم عليه السلام أمسك عنه الشارع وأباه وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل عليه السلام نسبته ومنتمى فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى أطل اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. نسب تحسب العلا بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء حبذا عقد سودد وفقار
أنت فيه اليتيمة العصماء وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية. أورد الزين العراقي وارده في مورده الهني ورواه. حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صونا لاسمه، تركوا السفاح فلم يصبهم عاره من آدم وإلى أبيه وأمه. سرات سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية، وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم شهران على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة الشريفة أبوه عبد الله، وكان قد اجتاز بأخوانه بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم على الراجح 9 أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى، حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا مرحبا يا نور عيني مرحبا، مرحبا يا مرحبا يا جد الحسين مرحبا، مرحبا أي بلبلي شير الأدا مشكل دينيس صدق بلسن بردري مرسو صدا مشكل دينيس ملك جاكل دي جهن غاول سدفني بتندن نزدی حقا بردری قمت بها هش کلدیگز زاد آلینگا ادوات تاشنی کنلر اتر دفع دم حق اید در تبت یدا هش کلدیگز حق زیافت گچسی آلم صدرن ایلدی
seyredip bir lahzede her şey ula hoş geldiniz. Cümle peygamberini Tengir'in namı birler çarladı. Ya Nebi deyip çarladı, sizni Huda hoş geldiniz. Aczile ümmet günahıl arz edip ul padişah. Va'de eylep şad edip sizni Huda hoş geldiniz. Dergahindin heç kişini na umid kaytarmagil. Biz yadalar dardığa ali şifa hoş geldiniz. Siz sana eytip tahiyyatni beca kılgan zaman. Sem'inizge yetti haqdın bir nida hoş geldiniz. Asi isyançı günahkar ümmeti üçün yığlanın. Ümmeti üçün eyledim cennet ata hoş geldiniz. Revzeniz dağide yığlar bu garip ümmetlerin. Ümmetim deyip çakırın ya Ahmet'a hoş geldiniz. Revzeniz vatır mulup dursam durud eysem size. Bu revişte eylesem canım fida hoş geldiniz. Kel elde Cebrail erş nesbır gil. Bunge mihman bul geni Resulullah geledun. Meze kalbe sar közlik, şems ve zuha yüzlik. Berçeden şırıl sözlik, Resulullah geledun. Şemaller gebar beytken, seyretçini koysan. Bi adablik kılmesan, Resulullah geledun. Deryalarga hem eytken, mevcurşini koysan. Aldı da saka otursan, Resulullah geledun. Maliklerge bar beytken, dozak eşigil yapsan. Yollerge göz tutsan, Resulullah geledun. Gılmallarga hem eytken, cennet eşigil açsan. Başlarına nur saçsan, Resulullah geledun. Azrail'e hem eytken, canan ışın koysan. Hizmette mukum tırsan, Resulullah geledun. Ufuk mekan gebarib, yığlebeyt Cebrail. Bundan etsem ya Resul, kanatlarım küyedun. Kıyamet gün bulgende, yığılır berçe bende. Resulullah kilgende, ümmetleri kiledun. Ya ilahi Mekke Medine'ge yeter kumbarnikin. Teşne bağırıp ab zemzemden içer kumbarnikin. Ustuni hennan mennanni kuçer kumbarnikin. Remzeniz gayetir mulup can tapşırer kumbarnikin. Ahtarıp ahtarıp dorsan zingizini. Zingizini çengige sürsen yüzünü. Hak nasip etse yukursam özingizine. Canım sizge fida ya Resulallah. Bir mübarek sefer bolsa yok etsem. Ka'be yollerde kumlarge batsam. Nur cemal ingiz bir var çümde görsem. Canım sizge fida ya Resulallah. Sizin isminiz yaşar her gönüllerde. Salavatingiz dinmez daim tillerde. Ümmet bekar kezer gurbet illerde. Canım sizge fida ya Resulallah. Min garip mezherge eylen bir nazar mahbub hak.
ul şefaat vaktide canım fida hoş geldiniz. İsteseniz her kayu gamdın necat, aydiniz peygamberimge es-salat. Es-salatu ve's-selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve's-selamu aleyke ya Habiballah. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله اللهم صل وسلم وبارك عليه. Cenab-ı Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ni her kançı eslesek, o zotni sifati hamidalarini gapirsak ado qilib bo'lmaydi uni. Chunki payg'ambar alayhisalotu vasallam hozirgina aytdik, bu qordomlar ham o'zlarini hozirgi baytlarida eslab o'tdilar. Ummat g'amida o'tgan zot. Sizu bizga eng go'zal axloqlarni qilib Alloh taoloni roziligiga erishishimizga sazovor bo'ladigan amallarni o'rgatgan zot. Nafaqat bu dunyoda, hammamiz bu dunyodan o'tib ertaga qiyomat kuni mahshargohda lahatdan bosh ko'tarib Alloh taoloning mahshargohiga yig'ilgan paytda hamma o'zi bilan o'zi bo'lib qolganda payg'ambar alayhisalotu vasallam o'shanda ham ummat g'amida bo'lar ekanlar. O'shanda ham ummat g'amida bo'lar ekanlar. Insonlar Odam alayhissalomni huzuriga borishadi. Bu hadis sahih hadis. Shunda ma'nosi shu ma'noda borib, "Ey odam, sizni Alloh taolo birinchi yaratdi. O'z ruhidan pufladi sizga. Ey odam alayhissalom, bizni shafoat qiling." Odam alayhissalom, "Ey insonlar, men Alloh taolo qaytargan narsani qilib qo'ydim. O'sha daraxt mevasidan yemagin devdi yeb qo'ydim. Hali men shunga javob bersam ham katta gap. O'zimni g'amim o'zimga yetadi. Ibrohimga boringlar" dedilar. Barcha payg'ambarlar shu yo'sinda bir-birlariga oshirib, oxiri payg'ambar alayhissalotu vasallamga navbat kelganda Rasul Akram sallallohu alayhi va sallam o'shanda peshonalarini sajdaga qo'yib, "Ey Parvardigor, san mani ummatimni o'zing rahim qilgin, mag'firat qilgin" deb payg'ambar alayhisalotu vasallam va ummatlariga mag'firat so'rar ekanlar. Ana shu joyda Alloh subhanahu va taolo Rasul Akram sallallohu alayhi va sallamga shafoat izrini berar ekan. Ana shu shafoatga hammalarimizni loyiq ummatlardan qilsin. U zotni eslab, u zotga jonlarimiz tasadduq, jonlarimiz fido. Bekor agar sahobalar "jonim fido sizga yo Rasululloh" deyishmagan, haqiqiy jon fido qilishga arzugulik zot bo'lganliklari uchun ular shu gapni aytganlar. Mana bu qaroq domlamiz o'qigan baytlar, İmom Barzanjiyni yozgan mana bu mavludi shariflari hammasi muhabbatdan kelib chiqqan. Qo'limizga hozir bir qog'oz bilan qalam berib, Rasul akram alayhissalom haqlarida ko'p emas, ikki qatorgina bayt bitib bergin desinchi. Bir baytini bitib olamizmi? Ko'pchilik Rasul akram sallallohu alayhi va sallamni tush ko'rishni orzu qiladi. To'g'rimi yo'qmi? Hammamiz orzu qilamiz. Qani Rasul akramimizni ko'rsak-da, u zotni bir muborak yuzlarini ko'zimiz bilan ko'rsak deymiz. Hammamiz aytamiz. Buni o'ziga yarasha mehnati bor ekan. O'tgan ulamolardan birlari, "Doim men Rasulullohni tushimda ko'rsam, Rasul akram sallallohu alayhi va sallamni bir bora ko'rsaydim tushimda" deb doimo eslar ekanlar. O'zlarini shayxlari, pirlarini huzuriga borib, "Hazrat, men doimo orzu qilamanda, lekin bunga yetish olganim yo'q. Hazrat,
bugün manikiga mehmon bo'lasan, keyin aytib beraman dedilar. Uylariga olib borib, ayollariga aytdilarki, yaxshi hamma ishtahabini yeydigan eng yaxshi ovqatni tayyorlang. Ovqatni tuzini ko'proq qiling dedilar. Borib o'zlari ko'rib, o'zlarining ko'ngillarini to'lmasdan yana ko'proq tuz soldilar. Ovqatni yeb bo'lishgandan keyin ovqat kirgan ichkarini ko'ydirishni boshlagan Hazrat bir piyola suv ichaysizlar to'xtang dedilar. Yana keladilar, bir piyola choy ichay yo to'xtang. Shu holat bilan kechqurun uxlab qoldilar. Ertalab turib pirlariga aytayotgan ekanlarki, Hazrat kechasi bilan shunaqa joylarni tush ko'rmanki, suvlar oqib turibdi. Shunaqa zilol suvlar, shunaqa mazza buloqlar, yon atroflaridan daraxtlar, bir go'zal manzaralar. Qonib-qonib suv ichimman dedilar. Pirlar aytgan ekanlarki, ustozlari, ko'rdingizmi? Ko'rdingizmi? Tuzga bo'lgan tashnaligingiz kabi, suvga bo'lgan tashnaligingiz kabi Rasul akram sallallohu alayhi va sallamni ham kechasi bilan o'ylab chiqqaningizda siz har kecha tush ko'rardingiz degan ekanlar. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizni u zotning tushlarimizga ko'rishligini Alloh nasib aylasin. Mana shu joyda imom o'tgan ulamolarimizdan Xaziniy rahmatullohi alayhini tasadduqlari bor. Hammamizga bir keraklik. Shuni qo'ldan kelgancha bir o'qib berishga harakat qilamiz. Bismillah. Nazar sol osi ummatga tasadduq yo Rasululloh. Hamisha kor g'aflatga tasadduq yo Rasululloh. Mani boshlang hidoyatga tasadduq yo Rasululloh. O'shal mahsharda jannatga tasadduq yo Rasululloh. Soling daryo-i rahmatga tasadduq yo Rasululloh. Yig'ilsa avvalu oxir o'shal sahro-i mahsharga. Xaloyiq ergashurlar barchasi hodiy rahbarga. Tarahhum qil o'shal soat bizingdek osi muztarga. Borurmiz barcha tashna suv tilab soqi kavsarga. Berar ahli saodatga tasadduq yo Rasululloh. Xudo qozi bo'lib tongla gunohimni hisob etgay. Hama bandam mani qovushimga kelsin deb xitob etgay. Muhammadga kimikim ummat ermasdur azob etgay. O'shal kunni kishi kim o'ylasa doim savob etgay. Yetar ummat sharofatga tasadduq yo Rasululloh. Lahaddan bosh ko'targanda hama va hasrat odirlar. Qiyomat shiddatidan kim hama va vaylat odirlar. Hama ummatlaring yig'lab yana yo Mustafa derlar. Hama Muhammad sajdaga boshin qo'yib va ummat derlar. Qorul qolur ummat hijolatga tasadduq yo Rasululloh. Taroziga solur amolu ilni ul qiyomatda. Gunohidin savobi ko'p esa albatta rohatda. Behisht ichra kirar huru qusur birlam farog'atda. Xazini osi ummat saqlagin hifzu himoyatda. Qilay jonimni hazratga tasadduq yo Rasululloh. Istasangiz bo'lasiz g'amdan najot, aytingiz payg'ambarimga assalot. As-salatu was-salamu alayka ya Rasulullah. As-salatu was-salamu alayka ya Habiballah. As-salatu was-salamu alayka ya khayr khalqillah. Salatu salamlarimiz bo'lsin o'z zotga. O'z zot sallallohu alayhi va sallam o'zlarini bir muborak hadis shariflarida aytadilarki, jannatda Kavsar bulog'idan tashna lablarga suv berish ixtiyori menga beriladi dedilar. O'shanda butun insoniyat suv ichgani mani huzurimga kela boshlaydi.
Men kolumda bir juda bir qimmatbaho idish bo'ladi. O'sha idish bilan Kavsar bulog'idan suv olib Allohning bandalariga berishni boshlayman. Va nihoyat oxirgi zamon ummatim keladi. O'shanda meni qo'limdan idish pastga tushib ketadi dedilar. Sahobalar aytishdiki, "Yo Rasululloh, siz bizga unda suv bermaysiz" dedilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning javoblari shu bo'ldiki, "Yo'q. Men suv beraman. Men oxirgi zamon ummatim bilan o'zimni oramda vosita bo'lishni xohlamayman. Men o'sha ummatlarimga o'z qo'lim bilan suv beraman" dedilar. Alloh subhanahu va taolo muhabbat bilan mana bu joyda shu zotga salovat aytib shu zotni hurmatlaridan kelib turgan hamma mu'min musulmonlarga Alloh o'sha ne'matni, o'sha baxtni Alloh nasib etsin. So'zimizni oxirida Qur'oni Karimdan tilovat qilib inshaalloh bu suhbatimizga yakun yasaymiz. Bu xonadon haqiga, bu xonadondan o'tganlar, otalari, akalari haqlariga va bu xonadonda o'sib ulg'ayotgan farzandlar haqiga inshaalloh ko'pchilik bo'lib shu payg'ambar alayhi salatu vasallamni o'rtaga bir vosita qilib shu zotni hurmatlaridan so'raymiz. Zora duolarimiz ijobat bo'lsa. Bu xonadonga xatm Qur'on ham qilingan ekan inshaalloh mana xatmni ham bag'ishlab mana ishon bo'g'imizga inshaalloh duo qilib beradilar mana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب
الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم نور قلوبنا بحرمة القرآن ويسر أمورنا ببركة القرآن واشرح صدورنا بتلاوة القرآن واغفر ذنوبنا بعناية القرآن حول لنا سكرات الموت بشرافة القرآن ثقل ميزاننا يوم القيامة بعظمة القرآن إنك أنت الحنان المنان يا ذا الجلال والإكرام اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم واهدنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم تلاوة قرآن حلاوة إيمان خشنود حضرت الرحمن پروردگارا سنین قدس فارالی کلامین تلاوت قلب اقلگن o'qishlikka, oyatlarga, e'roblarga, harflarga yo'l qo'yilib o'qilgan bo'lsa, o'zingning g'ofur va rahim sifating bilan kechirib, ushbu kalomingdan hosil bo'lgan savobi samarasini bag'ishida qildik Parvardigor. O'zing qabul qilguvchi zotsan. Mana Bahodir ukamizning padar buzurg'olari Zayniddin boboning ruhonatlariga va akala birodar akalari Zarifjonning ruhonatlariga va shu Bahodir ukamizdan o'tgan ota avlodlardan o'tgan barcha mu'min mu'minalarni ona avlodlardan o'tgan barcha mu'min mu'minalarni xususan mana shu havli joylarga avval vatan qilib o'tgan ushbu kunda marhum va marhuma bo'lganlarni ushbu xonadon sohiblaridan o'tgan ahli mu'min ahli mu'minalarni ahli muslim ahli musulmonlarni ruhonatlarga bashida qildik Alloh subhanahu va taolo barchalardan o'zing rozi bo'lib ushbu o'qigan tilovati Qur'onni savoblardan barchalarni ruhlarga yetkazgin ruhlarni shod aylagin qabrlarni Qur'on nuri bilan munavvar qilib oxiratlarni obod qilib hisoblarni o'zing oson qilib nomai a'mollarni o'ng tomonlaridan berib qiyomat kunida solihlar va solihalar qatorida safda turishlikni Allohim o'zing nasib qilgin Parvardigoro avvalambor mana shu ulug' kunning sharofatidan ulug' oyning sharofatidan mana Rabbul avval oyining mana mavlid oylari payg'ambar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning tug'ilgan oylarning sharofatidan mana bu yerga mana yig'ildik shu xonadonga mana yaxshi makonlarga yig'ilib turibmiz avvalambor mana xizmat qilgan mavlud o'qigan shu payg'ambar alayhissalomning mana salovatlarini aytib mana jamoat bilan qo'shilgan barchalarimizni Alloh taolo hidoyatda bardavom qilgin mana qori ukalarimiz Muhammadjon qori ukamizni mana Aminjon qori ukamizni mana birodar qori ukamizni va birodarlarimizni Alloh taolo doimo ilmlarga ilm ladullardan ato qilgin mana shunday mo'min musulmonlarga xolis xizmat qilib Alloh taoloning rizoligi bilan mana shunday mavludlarni chiroyli o'qib berib payg'ambar alayhissalomning siyratlarini hayotlarini bizlarga o'qib berib bizlarga tanishtirgan shu qori ukalarimizni Alloh taolo ikki dunyolarni obod qilgin mana uzoq yo'llardan qadam ranjida qilib keldilar parvardigor
bora mana qor ukalarimizni avvalambor har bir bosib kelgan qadamlarga ajru savoblar yozib, gunohu masirlarni o'zing o'chir. Parvardigor mana shu xonadon sohiblaridan qilingan xizmatlardan Allohim o'zingi rozi bo'lgin. Ilohim biz uchun xizmat qilib turgan ukalarimizdan ham Allohim o'zingi rozi bo'lgin. Qilgan xayr ihsonlarini birodar ukamizdan, zavjalaridan, xonadon sohib va sohibalaridan o'zing qabul qilgin. Sherga omid deb qo'l ko'tarib turganlarimizni ham Alloh taolo nima maqsad, murodlarimiz bo'lsa Alloh o'zing rozi bo'lganlarni ziyodasi bilan o'zing qabul qilgin. Parvardigor barchalarimizni odohi hidoyatda bardavom qilib, yanaki yil, yanaki oylarda mana shunday mavlud oylarga yig'ilib, mana shunday chiroyli mavludlar o'qib berishlikni mana qori ukalarimizga ham Allohim o'zing nasib qilgin. Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim va sallallohu ta'ala ala khayr xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin. Alloh taolo bema barcha bemorlar ahlislam qatori va birodarlarimizga ham shifoy kunlik rahmat aylab tez kunlarda sog'ayib o'zini ibodatda taolida bo'lish nasib aylagan parvardigor uzoq yaqindan kelgan qarindoshlar va mana hojadalarimiz qorakalarimiz mana xalq xizmatida uzoq umr bergin uzoq yillar shu baxtda sizlar xalqni baxtiga ularni baxtiga sizlar tinch bo'linglar omon bo'lib doim shu xizmatlarda to'g'rilarda o'tirib duoda bo'lishlar nasib aylasin muhabbat qilib turgan bu jamoatni ham zurriyotlardan ahli ilm ahli qur'onlar chiqsin parvardigor va ehson qiladigan birodarimiz va akamizni ham parvardigor ehsonlantirgan ohida qabul aylasin farzandlaridan ahli qur'on ahli ilmlar chiqib qiyomatda boshlariga toj kiradigan oq farzandlardan bo'lish nasib aylasin allohumma solli va sallim va barik alayya almas bunu da hemen kursa. Başladık ama işte.